Bitta zapravka 1000 km probegni dirs uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Original jihozlari bilan programma, pрошивка, motor, korobka, o'zini pultiga zavodlaydigan hammasi ichida qilib berildi. Bonusiga gayigacha bo'lgan dokumenti ham qilib berildi. 90 talik propan old qismiga original jihozlari bilan gaz ustanovka qilib berildi. Hozir programma jarayoni ketmoqda. Old qismiga qo'yilgan jihozlar bilan tanishtirib o'tamiz. Har doimgidek blok upravleniya, original Polsha, Alex Optima Pico blok upravleniyasi. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, kulchatlagacha Polshaniki bo'ladi. Bitta upakovkada keladi. Farsunkamiz original Realmas Valtek. Originali ko'rishingiz mumkin, QR kodli italyanskiy farsunka ustanovka qilindi. Reduktorimiz original Atiker Turetskiy reduktor ustanovka qilindi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ishxonamizni ko'rishingiz mumkin. Barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz ustanovka xizmati mavjud. Bu ustanovkamizning narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldirib o'ting. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Bundan tashqari sizga qaysi avtomobilga metan yoki propan gaz ustanovka kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, biz sizga inshaalloh javob yozamiz.